Mana biz Samarqand Registonda turibmiz. Qanday chiroyli. Bu Registon bu 3 ta maqbarani Addeni tarixi borda. Addeni tarixi men shu bilganimcha aytib beraman. Mana bu o'ng qo'ldagi bu Temuriylar Temuriylar imperiyasi ag'darilgandan keyin taxtga Ashtarxoniylar keladi. Bu Ashtarxoniylar solgan bu madrasani Sherdor madrasasi deb qo'ydi. O tepasida Sherdir asam borcha. Bu nimaga Sherdor desa, o'sha Ashtarxoniylarning eng kattasi otini esdan chiqib ketadi. O'zini saroyida sherlari bo'lgan ekan, yanida sher yurar deganda. Ashtarxoniylarning eng katta podshohi. Shuncha uchun Sherdor madrasasi. Mana bu madrasa bu Mirzo Ulug'bek madrasasi. Bu Mirzo Ulug'bek mana shu yerda dars bergan, shu yerda ilmdan, islomdan qo'yni shu yerdan dars bergan. Bu yerda Alisher Navoiylar. Bu Mirzo Ulug'bek madrasasi 17 yil deganda bitgan. Mana bu Ashtarxoniylarga Sherdor madrasasi bo'lsa 3 yilda bitirib qo'yishgan. 3 yilda bitirib qo'yishgan. Mana shu Ashtarxoniylar solayotganda bitta anaqa bo'lgan ekanda qassob shu yerda ishlayotgan ustalarga shu bino bitkicha tekinga go'sht tarqatgan ekanda. Ashi odamni qassobni qabri borda ikki yerda. Ona to'rtburchak ashi qassobni qabri bo'ladi. Shu turgan. Ashi madrasa bitkicha ustalarni go'sht bilan bekerga ta'minlagan ekan. Bu yer shunday. Birinchi Amir Temur bu Turonga asos solgan bo'lsa, Amir Temur 1336-yil tug'ilib 1405-yil o'lgan bo'lsa, Amir Temur o'lgandan keyin bolalari, nevaralari taxt talashib bo'lib ketgan. Taxt talashib ketishganda oxiri eng kichkina o'g'li Shohrux Mirzo akalarini yutib chiqadi. Mironshoh, Pir Muhammad, Umar Shayx, Shohrux Mirzo. 4 ta o'g'li bor-da, Amir Temur. 4 ta o'g'li bor. Shohrux Mirzo yutib chiqadi. Taxt Shohrux Mirzoga o'tib ketadi. Shohrux Mirzo 40 yil taxtni boshqaradi. 40 yil. 40 yil boshqargandan keyin bolasi Ulug'bekka tashlab ketadi. Ulug'bek anan soldiradi. U Amir Temur paytida bu binolar bo'lgan. Prosta mana shu yer poytaxt bo'lgan. Amir Temur 27 ta mamlakatni billa qilganda, 27 ta mamlakatni bosgan. Juda buyuk ritser bo'lganda, ritser imperiya. Keyin Mirzo Ulug'bekning bolasi Abdullatif otasidan taxt talashib, otasini o'ldirgan, parokanda bo'lib turib, oxiri Temuriylar taxti Zahriddin Muhammad Boburga o'tib qoladi. Zahriddin Muhammad Bobur Umar Shayxning bolasi. Unga raqib bo'lib Muhammad Shayboniy chiqadi. Endi imperiya mashina talashganda o'ziga bir imperiya tuzib, bu ham Muhammad Shayboniy. Shayboniylar keladi. Shayboniylar Boburiylarni ag'darib Boburiylar yutilib Hindistonga qochaveradi Boburiylar. Hindistonga qochib bu Muhammad Shayboniy bonni Samarqandni, Navoron-Nahr, Buxoroni egallagandan keyin haddidan oshadi endi bu butun anaqani egib oldim men, Temuriylarni ham ag'darib o'rdim kerak bo'lsa deb. Endi Eronga vizib tashlab ko'radi. Eronning podshohi Ismoil Shoh Saqafiy degan odam bo'ladi. Ashlarga vizib tashlab ko'rganda Shoh Ismoil qo'y deb bu Muhammad Shayboniyga aytadi, urush qilamiz deb
bu Muhammad Shayboniy qattiq turib oladi. Bu Muhammad Shayboniy o'ziga o'zi ot chiqarib olgan bo'ladi-da. Xalifai Rahmon, zamoni imom Xalifai Rahmon degan. Men mana shu dunyo musulmonlarni xalifasi bo'laman deb o'ziga o'zi anaqa tug'yonga ketib hech kim hali qiladi-da, endi yengib oldi. Ismoil Shoh Sahafiy bu Shayboniylarni yakson qilib berdi. Yakson qilib berganda Shayboniyni boshini kestirib turib, bosh suyagidan chini qilib aroq ichar ekan. Shunaqa bir-biriga dushman bo'lishganda u haligilar. Ashimo buni Ashtarxoniylar solgan. Shayboniylardan keyin, Shayboniylar ham qulagandan keyin Ashtarxoniylar taxtga keladi. Ashtarxoniylar buni soladi. Ungacha Mo'ila Ulug'bek madrasasi ila bo'lgan. Xullas shunday. Bu undan keyin 750-yillari Shoh Nodir degan shoh keladi. Shia mazhabdan. Mana shu qonli masjidlarda qonli qirib, ular ham musulmon anaqasini bayron qilib, qonli toshib ketadi boyliqlarni. Undan keyin shu talon-tarojlik Qizil armiyada bo'lganda, shu Lenin, Stalin paytida talon-tarojlik ashunda bo'lgan. Bu Samarqandning ichlari tilladan bo'lgan ekan o'zicha. Har bir patologlari tilladan bo'lgan ekan. Shu tillalarni yulib Shoh Nodir olib ketgan, Lenin olib ketgan, Stalin paytida olib ketgan, qonli Moskvaga toshilib ketgan. Shu bizni paytgacha yetib kelgan Registon shu ahvolda, mana shu ahvol. Bilganimcha tarixda aytdim. Tarixni bilgan yaxshi, vallahi. Bu yerga kelib bo'la selfie tushib ketishdi, foydasi yo'q. Tarixni bilish kerak ozgina. Samarqandga keldim. Samarqand nima degani deb Aleksey tarixni biladi ko'pchilik. Men bilganimcha aytdim. Hozir ko'pchilik ko'p narsasi esimga kelmaydi, toza haligi bo'lib hayajondan ham ko'p tarixni yaxshi biladi. O'chir.